Assalomu alaykum bolalar. Sizlar bilan demak ana shu bank faoliyatida uchrayotgan kamchiliklar, bankda yechilmayotgan masalalar bo'yicha gaplashamiz. Kimning nima masalasi bo'lsa, qo'lini ko'tarib uchrayotgan aytsaga imkoniyat bor, joyda yechamiz, imkoniyat yo'qni yozib olib yechimga harakat qilamiz. Ana kimda masalasi bo'lsa Ben Farah'da bu benim hocalar rahberi Ferdi Varıpcan'la şu kengeş insanı teknik almakçımız hem hüccetle cayında lekin Respublika hücceti yönetip oturumuz lekin Respublika korup çıkan hüccetini şu mamma Sizin familiyaniz kim? Ferdi Varıpcan Telefon numara 94 133 33 57 Muvaffaqiyat hujjatlaringizni hozir ko'rib chiqamiz. Haqiqatda u nima fikr hujjatlari rasmiylashtirilib kengash tavsiya bergan bo'lsa, haqiqatda kengash mablag'ini yechib bersa, masalaga kiritish masalasini yechib beramiz. Bo'ldingmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ben Hazrat Zayniddin Amrayevich. Balıkçılık doğrusunda ayolımın nomiga kirit olib Kim için familiyalari? Sharif va Nargizlar. Shunda harakat qilishlaringizni so'rayman. Necha so'mlik kiradi? 50 millionlik kredit. Bu kiritni olib nima bilan shug'ullanasiz? Balıkçılık bilan balıkçılık. Qayerda faoliyat amalga oshirasizlar? Qaysi mahallada? Kattabayat mahallasi. Kafil masalangiz bor. Kafil bor. Telefon nomeringiz-chi? 93'lik. 233 233 59 19. Yozib oldik, yozib ko'ramiz.